aziz kuzatuvchilar kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bossing asosiy videolarimizga layk bosib do'stlaringizga ham ulashing bu bilan siz han ecademiy o'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz keling dars boshlashdan avval bugungi kuningiz haqida bir eslab olamiz bugun kun davomida eshitgan ko'rgan his qilgan ushlagan yoki bo'lmasa hidlagan barcha predmetlaringiz voqea hodisalarni birma bir yodga olasiz va aksariyat voqea hodisalar sizning xotirangizga o'rnashganligini ko'rasiz xo'sh bosh miyada xotira qanday yuzaga keladi bu bo'yicha olimlar bir necha -nice xil modellarni ishlab chiqishgan va ularning ichida aynan ma'lumotlarni qayta ishlash modeli eng afzali hisoblanadi bu modelga ko'ra bosh miya aynan kompyuter singari ishlaydi degan nazariya yotadi aynan kompyuterlar ma'lumotlarni qabul qiladi ularni qayta ishlaydi va ular haqida kerakli xulosalar chiqaradi yoki o'chirib yuboradi yoki bo'lmasa saqlaydi xuddi shunday bosh miya ham xotira hosil bo'lishida mana shunday vazifalarni mana shunday bosqichlardan o'tadi keling ular bilan birma bir tanishib olamiz ko'rib turganingiz turli xil ovozlarni eshitish voqealarni yoki bo'lmasa predmetlarni ko'rish bu bizning kundalik hayotimizda har kuni bo'ladigan holat hisoblanadi demak ma'lumotlarni qayta ishlash modelida birinchi bosqichda bosh miyamiz sezgi xotiralarni qabul qiladi bu bizga ta'sir ko'rsatayotgan ya'ni beshta sezgi a'zoyimiz orqali qabul qilayotgan barcha sezgilarni xotiraga joylash hisoblanadi bu jarayonda eng katta qismni bizda ko'ruv va eshituv xotiralari tashkil qiladi bu yerda ko'rib turganingiz birinchisi ko'ruv xotirasi ikkinchisi esa eshituv xotirasi hisoblanadi sezgi xotiralarida aynan ko'ruv va eshituv xotiralarining davomiyligi ya'ni qabul qilish davomiyligi turlicha bo'ladi va ko'ruv xotirasida bu narsa nol besh soniyani tashkil qilsa eshituv xotirasida esa bu uch to'rt soniyani tashkil qiladi buni qanday tushunish mumkin aytaylik siz o'rtog'ingiz bilan suhbat quryapsiz va o'rtog'ingiz sizga meni gaplarimni eshitmayapsan men nima dedim deb savol bersa siz oxirgi bir ikkita gapni takrorlab aytishingiz mumkin bu narsa ya'ni siz hattoki uni yaxshi eshitmayotgan bo'lganingizda ham eshituv xotiralari ya'ni sezgi xotiralari oxirgi uch to'rt soniya ichida qabul qilgan ma'lumotlarni takrorlashingiz uchun imkoniyat beradi keyingi bosqich bu bizda ishchi xotira bosqichi biz bilamiz biz sezgi a'zolarimiz orqali qabul qilgan barcha ma'lumotlarni ham xotiraga jamlay olmaymiz bu juda ham ko'p ma'lumotlar hisoblanadi shu sababli ham ishchi xotira bizga kelgan ma'lumotlarni qayta ishlash vazifasini bajaradi ishchi xotiraning yana bir boshqa nomi bu bizda qisqa muddatli xotira hisoblanadi ammo ko'pincha ilmiy manbalarda aynan ishchi xotira atamasi qo'llaniladi xo'sh ishchi xotirada qanday saqlab qolinish mumkin degan savol mavjud ishchi xotira khotere, sezgi xotirasidan farqli ravishda ma'lum bir vaqt davomiyligida ma'lumotlarni saqlab qolmaydi balki ularning sifati uh, va sizning uh, holatingiz yoshingiz xotirani uh, saqlab qolish qobiliyatingizga qarab turlicha namoyon bo'ladi ishchi xotirada o'rtacha yettita ma'lumotlarni bir vaqtni o'zida saqlab qolish imkoniyati mavjud bu narsani biz yetti plyus minus ikki deb yozib qo'yamiz nima uchun chunki bu narsa har bir insonda turlicha ya'ni beshtadan to'qqiztagacha bo'lishi mumkin o'rtacha yettita yangi ma'lumotni biz saqlab xotiramizda qayta ishlab uni saqlab qolishimiz mumkin bo'ladi sezgi xotiralarida bo'lgani kabi ishchi xotiraning ham bir necha xil komponentlari mavjud ular ichida aynan koru vizual va fazoviy ma'lumotlarni saqlab qoluvchi aynan vizual fazoviy eskiz paneli mavjud aynan mana shu yerga bizda ishchi xotirada koru a'zolari orqali qabul qilingan ma'lumotlar qayta ishlanadi va saqlab qolinadi aytib o'tishimiz kerakki aynan xotirani yuziga kelishi bosh miyaning aynan bir sohasida vujudga kelmaydi butun po'stloq yuzasida rivojlanuvchi holat hisoblanadi ikkinchi komponent esa bu eshituv a'zolarimiz orqali qabul qilingan ma'lumotlarni qayta ishlash sohasi hisoblanadi buni biz fonologik halqa deb ataymiz fonologik halqa ya'ni siz eshitgan ma'lumotlaringizni bir necha bor takrorlash orqali qisqa muddatli xotiraga saqlab qo'yishingiz mumkin aytaylik siz biror kimning e, telefon raqamini eslab qolmoqchisiz va eng qiziq ma'lumot ham shu yerdagi, aynan telefon raqamlari o'rtacha 7 ta raqamdan iborat bo'ladi va siz uni 1-2 bor takrorlash orqali qisqa muddatli xotiraga joylashingiz mumkin bo'ladi aynan bu fonologik halqaning e, funksiyasi hisoblanadi ammo biz bilamizki so'zlar va raqamlarni ikki xil holatda qabul qilishimiz mumkin ya'ni ularni ko'rish orqali qabul qilishimiz mumkin yoki bo'lmasa eshitish orqali qabul qilishimiz mumkin bo'ladi yana shunday vaziyatlar mavjudki ya'ni biz biror bir ma'lumotlarni ham vizual fazoviy eski paneliga ham fonologik halqi orqali xotiraga saqlashimiz kerak bo'ladi bu jarayonda bizga aynan markaziy boshqaruv sohasi yordamga keladi ya'ni markaziy boshqaruv sohasi orqali aytaylik birorta xarita haqidagi ma'lumotlarni biz ishchi xotiraga qayta yuklamoqchimiz va bu jarayonda biz ham vizual fazoviy eskiz paneli ham fonologik halqani ishga tushirishimiz kerak bo'ladi mana shu jarayonda bizga markaziy boshqaruv sohasi yordamga keladi va u ham vizual fazoviy eskiz paneli ham fonologik halqaga ma'lumotlarni joylashimiz uchun yordam beradi va bu jarayonda aynan vizual fazoviy eskiz paneli va fonologik halqadan olingan ma'lumotlar epizodik buferga o'tadi Эпизодик буфер бу ишчи хотира ва узоқ муддатли хотирани бир-бирига боғлаб турувчи кўприк вазифасини бажаради. Яъни биз харита ҳақидаги олган визуал ва eshituv маълумотларимизни айнан эпизодик буферга жўнатамиз. Ва mana shu jarayondan keyin bizda keyingi bosqich namoyon bo'ladi bu bizda uzoq muddatli xotiraning rivojlanish bosqichi ishchi xotiraga olingan ma'lumotlarning ayrimlari uzoq muddatli xotiraga saqlanishini ko'ramiz bu xuddi kompyuterdagi saqlash tugmasini bosishga o'xshaydi ha har doim ham bosh miyada bu narsa to'laqonli ishlaydi deb aytolmaymiz lekin uzoq muddatli xotiraga biz juda ham ko'plab ma'lumotlarni qabul qilishimiz mumkin demak uzoq muddatli xotirani ham o'zini bir necha xil ko'rinishlari mavjud ulardan birinchisi bu aniq xotira va ikkinchisi yashirin xotira aniq xotirani oshkora yoki bo'lmasa deklarativ xotira deb ham atashadi yashirin xotirani esa nondeklarativ xotira deb ham atashadi ya'ni bu yerda turli xil atamalar ishlatilishiga qaramasdan ularning negizidagi ma'no bir xil hisoblanadi demak uzoq muddatli xotirani ikki xil ko'rinishlarini ko'rib chiqamiz demak aniq xotiradan boshlasak aniq xotira bu qanday ko'rinishlarda namoyon bo'lishi mumkin aytaylik siz biror bir imtihonda yoki bo'lmasa biror bir uh, yangi o'rganayotgan ma'lumotlaringizni ularni bosh harf bilan yozilishi kerakligi va ularni qanday to'g'ri yozilishi haqidagi ma'lumotlarni olyapsiz va bu narsa sizda semantik xotiraga yuklanadi semantik xotira semantik xotira bu aynan til bilan bog'liq bo'lgan har qanday ma'lumotlarni uzoq muddatli xotiraga saqlash holati hisoblanadi ikkinchisi esa bu voqea hodisalar ketma ketligini xotiraga jamlash holati ya'ni aytaylik sizda oxirgi bo'lgan tug'ilgan kuningizdagi voqealarni eslab qolasiz va bu jarayonda aynan voqea hodisalar ketma ketligi aytaylik biror bir televizordagi tok shouni ham voqealar ketma ketligini ko'rganingiz singari bu yerda ham aynan epizodik xotirani namoyon bo'lganligini ko'rishingiz mumkin epizodik xotira ya'ni voqealarni eslash xotirasi hisoblanadi keyingi turimiz bu yashirin xotira yashirin xotira aniq xotiradan aynan noaniqligi bilan ham farq qiladi bu jarayonda aytaylik biror bir jarayonlarning ketma ketligini ta'riflab berish aytaylik siz velosiped haydashni o'rgangansiz va velosiped haydashning ketma ketliklari va u yerdagi holatni kimgadir aniq aytib berolmaysiz chunki siz pedalni qanday bosishingiz yoki bo'lmasa qanday qilib uni harakatga keltirishingiz yoki bo'lmasa qaysi paytda qanday kuch bilan harakat qilishingiz haqida barcha ma'lumotlarni ham so'z bilan ifodalay olmasligingiz mumkin lekin bu jarayonni siz agar velosiped haydashni o'rgangan bo'lsangiz uni siz yiqilmasdan keyingi safar ham bemalol hayday olasiz ya'ni bu narsa ta'riflab bera olmaysiz lekin xotirangizga ketma ketlik bilan yuklangan ma'lumotlar hisoblanadi va bu narsani biz aynan tartibli xotira deb ataymiz tartibli xotira ya'ni biror bir jarayonni ketma ketligini esda saqlab qolish yashirin xotiraning keyingi turi esa bu bizda uh, dastlabki xotira deb nomlanadi dastlabki xotira bu qanday namoyon bo'ladi aytaylik dastlabki xotira deganda misol uchun o't degan so'zni tasavvur qiling agar siz darsning boshidagi rasmlarga yaxshilab e'tibor bergan bo'lsangiz bu yerda aynan biror bir tovushlar quyon va o't olov tasviri namoyon bo'lgan edi va siz bunga yaxshi e'tibor bergan bo'lsangiz siz mana shu tasvirdagi o't ya'ni gulxanni hayolingizga birinchi keltirasiz agar siz unga yaxshi e'tibor bermagan bo'lsangiz yoki umuman uni ko'rmagan bo'lsangiz sizni xayolingizga o't o'lanlar kelishi mumkin ya'ni bu narsa sizda yaqindagina ya'ni dastlabki xotiraga kiritilgan ma'lumotni birinchi hayolga keltirish ya'ni uni eslash bilan bog'liq bo'lgan u bilan bog'liq bo'lgan ma'lumotlarni uzoq muddatli xotiraga saqlash holati hisoblanadi demak bu bizda dastlabki de dastlabki xotira ekan ko'rib turganingizdek uzoq muddatli xotiraga biz turli xil jarayonlar voqealar ketma ketligi turli xil faktlar ma'lumotlar bazasini kiritishimiz mumkin ya'ni bu yerda uzoq muddatli xotiraga ko'pchilik kompyuterlardan farqli o'laroq bosh miyaga biz cheksiz ma'lumotlarni kiritishimiz mumkin ha siz uh, o'ylashingiz mumkin meni xotiram qandaydir uh, vaqtda ma'lum bir vaqtda men hech narsani qabul qilmaydigandek o'zimni uh, tasavvur qilaman deyishingiz mumkin aslida esa unday emas siz ma'lumotlarni cheksiz xotirangizga kiritishingiz mumkin muammo shundaki ayrim bir insonlarda aynan xotiradagi ma'lumotlarni esga olish qobiliyati pastroq rivojlangan bo'ladi demak bugungi darsimizda biz sizlar bilan aynan ma'lumotlarni qayta ishlash modeli haqida gaplashib o'tdik